O'zbek va Ozar xalqlari do'stligi chuqur tarixiy ildizlarga ega bo'lib, ko'p asrlik madaniy, ma'naviy qadriyatlar, an'analar uyg'unlashuviga tayanadi. Bugungi kunda ushbu azaliy va mustahkam rishtalar ikki davlat o'rtasida ishonch, yuksak hurmatga asoslangan o'zaro manfaatli hamda samarali hamkorlikni rivojlantirish uchun mustahkam poydevor bo'lmoqda. Haydar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazi tomonidan bir guruh o'zbekistonlik jurnalistlar uchun ushbu mamlakatga media tur uyushtirildi. Hozirgi lavhamizda Maftunkor Baku shahridagi harbiy muzey xususida hikoya qilinadi. Zamonaviy va o'ziga xos sharqona elementlarini aks ettirgan mahobatli binolarni o'zida jamlagan Shamollar shahri yildan yilga o'z qiyofasini tubdan o'zgartirib bormoqda. Har bir binoda siz Bakuga xos ayvonlarni ko'rasiz. Bu go'zal shahardan bahra olish uchun ajib imkoniyatdek tuyuladi. Qirg'oq bo'ylab yurar ekansiz, shaharning qoq markazida tashkil etilgan harbiy texnikalar o'rin olgan parkga ko'zingiz tushadi. Beixtiyor bu joyga qiziqishingiz ortadi. Siz kadrlarda guvohi bo'layotganingiz bu harbiy texnikalar Qorabog' uchun kechgan vatan urushida ishtirok etgan. Bugun Baku shahrining Qoq markazida tashkil etilgan park ko'pchilik xorijliklarning, ozarbayjonliklarning keladigan eng asosiy manzillardan sanaladi. O'tmissiz kelajak yo'q aqidasiga amal qiladigan ozar xalqi bu yerga tez-tez kelib turishni odat qilishgan. Birinchi vatan urushida ishtirok etgan suhbatdoshimiz ham ulardan biri. Bilasizmi, men urushda ishtirok etganman. Boshimdan jarohat olib, qariyb 20 kun hushsiz yotganman. U kunlarni to'g'risi eslashni ham xohlamayman. Bugun Qorabog' Ozarbayjonniki. Bunga erishish uchun qanchadan qancha mart o'g'lonlarimiz shahid bo'ldi. Yoshlar o'z vatanini qadrlash uchun ham bu yerga kelishlari kerak. Parkdan tanklar, bir qancha harbiy texnikalar joy olgan. Minalangan hududlar, xandaqlar, simli to'siqlar, harbiy post va kazarmalar, havo hujumidan himoya qilish uchun boshpanalar, granata otish maydonlari ham aks ettirilgan. Bog'ni ko'zdan kechirar ekanmiz, asosan o'quvchilarga ko'zimiz tushdi. Men Muhammad Aliyev, 305 nomrali tam o'rta maktabda o'qiyman. Çox gözəl parkdir, yani. Şagirdlərim 3-cü sinifdə oxuyurlar. Mən də müəlliməsiyəm. Bura gətirməkdə məqsədimiz şagirdlərdə vətənpərvərlik hisslərini aşılamaqdan ibarətdir. Qənimətlər parkı da bildiyimiz kimi 2-ci Qarabağ müharibəsində qazanılan burada rus istehsalı toplar, tanklar və digər hərbi texnikalar var ki, biz də şagirdlərimizdən onlara baxmağa gəlmişik. Mən elə zənn edirəm ki, şagirdlərim üçün də çox maraqlı oldu. Ozarbayjon xalqının uzoq yillik armonu ushaldı. 30 yillik istilodan so'ng Qorabog' Ozarbayjonga qaytarildi. Bu yerdan o'rin olgan eksponatlar har bir ozarbayjonlikni xotiralar bilan yashashga, bugungi kunni qadrlashga undasa ajab emas. Nigor Elmurod va Abbos Mustafaqulov, Abbos O'tbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun Ozarbayjon Respublikasidan.